Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Shovshuv kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan yana men Jamshid Ismatov kanalimizga xush kelibsiz deb bugungi videoni boshlaymiz. Do'stlar, kecha ozgina yomg'ir bo'lganligi sababli biz video chiqara olmadik. Chunki ustalar yomg'irda tashqarida ishlash noqulay bo'ladi, bilasizlar. Kecha maydalab kuni bo'yi yomg'ir yog'di. Endi xudo xohlasa bir 3-4 kun yaxshi ekan, biz bugun shikaturkani tugatish arafasidamiz va shikaturkani tugatganimizdan keyin agarda siz Uzcard orqali komissiyasiz mablag' kiritish va chiqarishni xohlaysizmi? Unda shoshiling. Qulay ilova, asosiysi sayt o'zbek tilida. Registratsiya uchun bonus ballari 3 million so'mgacha. Batafsil ma'lumot kommentariyada. Hammaga omad yor bo'lsin deb bugungi videoni boshla. Stechkaga tushib, stechkani ham ertaroq tugatib ketishni oldimizga bugun maqsad qildik. Unda hozir men bilan birgalikda ketdik. Sizlarga ko'rsataman nima ishlar bo'layotganligini. Do'stlar, mana darvozadan kirib kelganda 2 metr joyini o'tgan safar o'tgan videodan keyin hojaga shu narsani ham aytib o'tdi. Hojaga sizga kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Mana shu 2 metrdan mana shu yergacha stechka bo'ladi va 1 metr 2 metr joyi yig qilamiz. Bu yerdan bir 40 santimetr daroshkacha bo'ladi. Bu tomonim daroshka bo'ladi. Mana shu yer ko'rgan joyingizga biz buni ozgina bir 10 santimetrmi 20 santimetr o'sha pastlik chuqurlikda qilib yig qilib qo'yamiz. Bu yerga erta darvozadan kirib kelganda daraxt eksa bo'ladi yoki bir chiroyli bir anor ekib qo'yamiz. 1-2-3 ta anor ekib qo'ysak ham kirib kelganda ham chiroyli ko'rinadi. Ham ertaga bu hosilini, mevasini bolalar yeyib maza qiladi. Qani unda ketdik do'stlar. Keyin mana bu burchakdan yana daroshga tushadi. Mana yerga stechka kelgandan keyin bu yoqqa o'tib ketadi va mana bu yerdan qaytadi. Keyin o'tgan safar keling. Juda ko'pchilik inson bu yoq oshxona bo'lsa, tandirxona qayerdan bo'ladi? Mana do'stlar, mana shu burchakdan mana shu yergachami biz kelajakda ertaga qilmoqchi bo'lsak, mana shunday navis bo'lib, mana shu yerda tandirni joylashtiradi. Bu yerda o'choq qilib ham ertaga uyga ham xalaqit bermaydi, chiroyligini tandirxona, o'choq mana shu yerdan tushsa ham. Mana devorlarimiz ham o'zi qurib qoldi do'stlar. Hozir kishilar ajda. Mana ko'rib turganingizdek, bu yoqlar bo'ldi do'stlar. Mana ustalar. Assalomu alaykum. Xo'p, yaxshimisiz? Farruh, yaxshimisiz? Qandaysiz? Mana do'stlar, chiroyligina oshxonamizni shikaturkasi ham xudo xohlasa bugun hozir tugaydi. Va do'stlar, mana shu oshxonani shikaturkasi tugagandan keyin mana hojatxona tomon va mana shu koridorimiz bu tomon hammomni yonboshi, hammomni ichini ham hozir oltiboyga qilishyapti. O'sha shikaturkasini shikaturka xudo xohlasa bugun erta shikaturkani tugatamiz do'stlar. Va shikaturka tugagandan keyin bismillah deb biz mana shu yerdan uyni oldi tomoni atrofi, daroshkalari, hamma joyda stechkasini boshlaymiz. Kun yaxshi bo'lib turibdi, xudoga shukur. O'sha stechkani tugatib olganimizdan keyin bizni o'zi ishimizni 99% tugadi desam mubolag'a bo'lmaydi. Va do'stlar, uyni ichini kerakli narsalarini qo'yamiz va uyni bitta rangi qoldi, tashqi tomondan chiroyli qilib bitta rang beramiz. Undan keyin uyimiz tugaydi. Juda ko'pchilik bir yil bo'lib ketdi deydigan insonlarga aytmoqchiman. Hali bir yil bo'lgani yo'q. Bo'lgan bo'lsa 2 oy bo'ldi. Zato biz bir oyda bu uyni tugatdik. Bir oyda mana bu ishlarni tugatdik. Bu ishlar ham bitta uy hisobiga o'tdi do'stlar. Yana devor, darvozaxona, o'shani to'g'ri tushunasizlar. Bir yildan beri kuzatamiz, bir yildan beri ko'ramiz. Hali ham tugata olmayapsanmi Jamshid deydiganlarga, bizni qurilishimizda do'stlar, sifat oliy darajada turadi. Birinchi o'rinda sifatli qilib ketmoqchimiz. Buloy-buloy qilib ketmoqchi emasmiz. Sifatli, chotki qilib ketamiz.
yaşagan odamam maza qilsin, ko'rgan odamam maza qilish uchun. Albatta mana shu gaplarim to'g'ri bo'lsa, albatta like bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Oltiboy aka, svet yo'q, qorong'ida qanday qilyapsiz? Svet o'chib qoldimi? Ha, o'chib qoldi, tenni. Yaxshimisiz? Yaxshi, o'zingiz qanday? Chachamaysizmi, yaxshi kelib qoldingizmi? Nasasa yaxshi. Kecha birtin kelmadi menni. Kecha yomg'irda tashqarida keling, mana bu yerga o'tin qani. Svet hozir yonib qolar. Svet yongandan keyin qiling-da. Ha, sal qotqomalsa qirib qo'ying deyapman-da. Ha, qirib qo'ying. Bizni kuzatuvchilarga nima deysiz, bir salom alik qilib. Assalomu alaykum deymiz, sog' salomat deymiz, nima deymiz? Umr uzoq bo'lsin insonlar hammasini. İnsan qonimi hammasiga rahmat aytamiz. Hoca aka salom aytdi. Hoca aka kattadan katta rahmat aytamiz. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat sizdan qanday? Bugun keldim, bugun juda ham odamni xursand qilganingiz. Xudo xohlasa bugun erta mana shikaturka deyman. Ha, o'sha grintovka emas, shikaturkani tugatar ekansiz. Grintovka ertaga tugatamiz, birinchisini tugatamiz, xudo xohlasa ertaga. Birinchisini tugatganingizdan keyin bu ikkinchisini keyin oxirida qilasiz. Stechkani boshlaylik. Kim sovib qolmasdan buyog'i qor yog'adi. Ha, shunda gap bir nimalar deb yotibdi, mayli. Nima bo'lsa ham Allohning bergan kuni. Kuni sifatlari, Xudo. Sifatli ishni qilyapmiz. Shashilmay qilyapmiz. Ha. Akuratni chiqdim deyapmiz, nima deyapsiz? Yaxshi. Odam bilan qo'shib chalay olmaganmiz, akuratni chiqdim deyapmiz. Ko'ring, odam havas qilsin. Kelgan shu yerda nimalar shu uyni ko'rib kim qildi? Jamshid ukam shunda ustalar shunda ishlasin deb nima chaqib kelsin, nima keyin insan. Bir munday deb gapirmasin, nima? Shashilmay shuni qilyapmiz, tam. Qo'ldan kelgan. Qo'ldan kelgancha qilyapmiz. Rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin sizni shunday qilayotgan ishlaringizga. Yo, shashilmay qilyapmiz endi. Xudo xolasa shu bugun erta tugatasizlar-da ishlar. Ha, tugatamiz. Keyin mana bitta o'chiyamiz keyin Xudo xolasa. Buni nulovkasini olib, tashqarida o'sha bir 2 metr joy yer bo'lib qolar ekan, uni chirroyli qilib, gir aylanasi to'r burchak qilib qilib ketishdi. Men hozir aytib o'tdim. Sizga ham erta yana tushuntirib o'taman. Bu atroflarda daroshkalarni, mana bu yerlarni hammasini chotka qilib bersangiz bo'ldi. O'zi ish kamroq qoldi endi. Endi shuncha sabr qilgan insonlarga ham shuni aytaman, Xudo xolasa tez kunda bu yog'i oz qoldi. Mana bugun yana shu ukamiz Akmal O'ljayev keldi bugun xormanga. Gap yo'q, maladets. Keling. Rahmat, sizga ham rahmat. Xabaratni bu yerga ham rahmat. Xo'jayev, yaxshimisiz? Sizmisiz? Bo'lyapti. Akmaldan keldik. O'tgan safargidan ham juda bir katta o'zgarishlar bo'pti. Mana Xo'ja aka aytgandek, haqiqatdan ham bu tarafdan kirib kelsak-ir, eshikdan ko'ra deraza turgan juda ham bir chiroyli ko'rinar ekan. Eshikni bu yerga ko'chirib, bu yerda endi tandirxonami, letniy oshxonami nima qilinadi? Buni Akmal biz tandirxona qurmoqchi edik. Aha. Shunga mo'ljallab mana teshiklarni qoldirib, tepada nima deydi? Boya vitichka deganday bir narsalarni qoldirmoqchi edik. Qil degan bu narsani. Juda ko'p inson aytdi-ku, bu mana shu mana romlarni qo'ydilaring, shunday chiroyli qildilaring. Uyni ichidan ko'ra mana shu yerda oshxona qilib beringlar. Ha. Yozgi oshxona. Qishki kuni ham hozir ertaga bu yerga biz nima desam bo'ladi? Akvani o'rnatamiz mana bu eshikka. Eshikka o'rnatganimizdan keyin, tagini stechka qilganimizdan keyin mana bu yerga gaz plita qo'yamiz, bitta duxovka qilamiz. Bu yerda gaz yongandan keyin isiydimi bu yer? Qishki kuni ham bemalol kelib ovqatini qilib bu yerga kirib yesa ham bo'ladi. Albatta. Bunaqa zo'r. Yaxshi payqana bo'ldi-ku. Shikarni chiqdi. Shikarni zarz. Payqana bo'ldi. Mana stechka Sementlar tayyor. Hammasi tayyor. Yetmasa yana olib kelar. Albatta. Bizda yo'q degan narsani o'zi yo'q. Faqat oldinga o'sha ertaroq shu bolalarni o'zlarini uyiga kirgizib, o'zlarini uyida chiroyli ovqatlarini yeyishiga biz mana shu xalq bilan sababchi bo'laylik. Ertaroq mana shu Xo'ja aka, Rashid aka va butun xalqimiz qo'llab-quvvatlab turibdi-da. Xo'ja aka mana shu narsalarga bosh-qosh bo'lyapti. Hammom tomonga rashtaga bosh-qosh bo'lyapti. Xalqimiz yana qo'lidan kelgancha mana bu uyga qarashyapti. Ulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Ularni qancha menga bo'lgan munosabati, menga bo'lgan ishonchi, ularni shuncha meni qo'llab-quvvatlagandan keyin men ham o'zimni mas'uliyatimni his qilib, ustalar bilan hamjihatlikda birgalikda chiroyli videolar bilan ularga ko'rsatib borishga harakat qilaman.
Fakat yine keçe yağmur yağganligi sebeple ustalar endi ko'chada yağmur yağıp dursa işleş noqulay bo'ladi. O'sha uchun keçe bir gün ustalar işlemedi, dam bo'ldi. Lekin keçe o'zim kelib uyda ichkariga kiritgan joyga, ya'ni koridorga linonim olib keldik bizot bilan. Hozir o'shani ham ko'rsatamiz. Chiroyli linonim to'shab, o'sha xalq aytgandi buni ham. Jamshid, chiroyli linonim qilinglar. Chunki oshxonada ertaga bir bu narsa tushsa ham artib olishga chiroyli bo'ladi. Biz har bitta o'sha kuzatuvchilarimiz yozayotgan gaplardan kelib chiqib, boshqa insonlar fikr bildirib, har tomonlama chiroyli o'ylab, yetti o'lcha bir kesadi degan dono xalqimizda bitta maqol bor. O'sha maqollarga tayanib, insonlarning fikrlariga tayanib mana shu uyni qilyapmiz. Ham bu birinchi loyiham bo'lgani uchun men qo'shmay chiroyli qilayam, kelajakda menga bundan ham katta-katta loyihalar qilish nasib ro'zaylasin deb Allohdan so'raymiz. Bo'ldi. Do'stlar, shu orada mana bo'layotgan o'zgarishlarni sizlarga ko'rsatdim. Juda ham bir chiroyli uy bo'lyapti, pastda tayyor bo'lib qolyapti. Agarda do'stlar, sizlar mana shu uyga qilinayotgan ishlarni ko'rib turgan bo'lsangiz, sizlarda biror bir ehsonlar bo'lsa, agar bemalol pastga yozib qoldirgan Sberbank kartalarimizga o'zlaringizni ehsonlaringizni tashlab, qo'llaringizdan kelgancha yordamni ayamasalaringiz bo'ladi. Ana endi esa akam ketdi. Hammadan ko'rsataylik endi, sevib bo'lmasa ham. O'tgan safar qurilmaganda kelganda tomlari yopiqmas edi-da, mana bu taraf o'zi hammom-a. Mana bu yer aktual hammom, bu razdvor koridori. Mana bu yoq hammomda ichi. Bu yerda hozir svet o'chganligi uchun, svet yo'qligi uchun bu yoriq bo'lmayapti o'zi. Mana hozir siz ko'rsatishingiz mumkin mana. Ha, mana shkatulkalari ham bo'lib, buni tokkasi bo'lib, zakonda bo'ladi. Mana bu yerga esa ikki taraflama nima qo'yiladi? Pechga qo'yiladi. Ha, bu yerdan yonaydigan joyi bo'ladi. Mana bu yerdan, mana bu yerda pechga o'rnatiladi. Mana shu yergacha pechga o'rnatiladi. Pechkada mana ko'rganingizdek hammom qanday mana tepalarda maqolda pechlar ham chatki bo'ladi. Dahshat aka zakonda zo'r bo'ladi. Chamgina zakonda bo'ladi. Mana shunaqa. Oltiboy aka, yana bitta narsani aytmoqchiman sizga. Mana shu tepadan bitta mana bu chiroqqa o'xshagan lampa qo'yamiz, bitta bu yerga. Keyin mana bu yerga bitta qo'yamiz, devorga. O'rtalikqa. Ikki tomondan buni nimasi bilan, razmeri bilan buni razmeri o'rnini bir xil bo'lish kerak. Kluchatilni yoqiladi, bu yerdan kelganda koridor hojatxona tomonga ham yoriq bo'ladi. Bu tomonga ham yoriq. To'g'ri gapsiz. Hammomda ham svet bor. Mana bu yerda ham, oshxonada ham, hamma joy yoriq, chiroyli bo'lishi kerak. Yaxshi, yaxshi esa bari. Yaxshi bo'lsa, yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa, endi Oltiboy aka ishni bu yog'ini tezlashtiramiz. Shashilmay. Shashilmasdan. O'zimiz bilganday akkurat qilamiz. Endi demoqchi bo'lganim, shkaturkani tugatib olamiz bugun erta deyapsiz-ku. Undan keyin mana sovuq tushmasdan biz stechkani quritib olsak bo'ldi. Qolgan u rang berish, boshqa ishlar, ichkaridagi ishlar u keyin ham bo'laveradi. To'g'ri. Muzamas kerak bari qilgan ishimiz. Shuncha mehnat qilgandan keyin juda ko'p insonlar aytdi, shuncha sharoit qilsalar uyni oldida bitta suv chiqadigan kran yo'q ekan degan insonlarni talab va istaklariga ko'ra biz buni ham o'ylab ko'rganmiz. Tez orada mana shu Ishnazar akani o'g'li Farhod o'sha narsani qilib beradi. Kachalka qoqib berib, o'zlaringiz qoqib berasizlar. Chiroyli qilib stechka bo'lgandan keyin atrofini dumaloqqana qilib, suv tushadigan qilib, yamacha qilib, chiroyli qilib berib ketamiz do'stlar. Bu ham bizni planimizda bor. Buni juda ko'pchilik shunday chiroyli uyda bitta suv bo'lmasa degani odamlar shunaqa deydi-da endi bari. To'g'ri. Hammasi suv bo'lmasa agar bo'lmaydi-ku. Suv kerak-ku. Suvsiz hayot yo'q-ku. Ob hayot-ku. Bunga ham bir 100 dollarmi, 150 dollar xarajat ketar ekan. Buni qilamiz, xudo xolasa. Hamma narsasini 200 mingmi, 150 mingga uni sotib olib kelish kerak ekan, turbasini, svarchikka, bu shunaqa ishlari bor ekan, hammasini hisob-kitob qilib berdi Farhod. O'shani ham o'rnatib ketamiz. Sizlarga sog'lik salomatlik, ishlaringizni qilaveringizlar. Endi biz borib Bigzotning ishini bir xalqqa ko'rsataylik. Sizga sog'lik salomatlik. Ye, ana Jamshid aka bitta deb qopdi aka uy.
Mana Akmal bu kecha biz video chiqarmadik dedim-ku. Ha ha ha. Video chiqarmaganimiz sababli ustalar o'sha ishlamadi. Biz Begzod bilan birgalikda kecha oshxonani mana bu yerga mebel qo'yish planlarida yuribmiz-da, uyda yotganimiz yo'q. Video chiqarmasak ham uyda yotganimiz yo'q. Mana do'stlar ko'rayotgan bo'lsangiz, mana Begzod ikkalamiz kecha mana Linonimni olib keldik. Begzod hozir mana shu linolimni qanday qo'yishini sizlarga ko'rsatib o'tadi. Mana shu yerdan Akmal bitta xolodilnik qiladigan bo'ldi. Ha, bitta xolodilnik. To'g'ri. Bu yerdan keyin 2 metr joydan balandligi mana shundaylar bo'ladi. Chiroyli qilib, portichkani xolodilnikda yon boshdan ochib qo'yadigan bo'ladi, havo almashish uchun. Lekin mana shu yerdan to'g'ri 2 metrlik kuxni nabor deydi. Ha. Mana yaxshi displeydan, yaxshi nimadan o'zingiz yasatib qo'yamiz. Tumchikasi bo'ladi. Mana yerda bir ovqat-poqat qilayotgan bir nimasi bo'ladi. Taxtakashlari, mana shunaqa kasa tovoq turadigan, hamma narsa turadigan chiroyli mana shu yerga navolarni qo'yamiz. Va keyin pardalarini qo'yamiz, gilamni to'shaydi. Shu bilan bitadi. Video orada akasiga bitta savolcha beray, mana o'zi uy bitay deb qoldi. Ochilish marosimini odamlar kutib qolyapti. Qachonlarga belgilayapsiz endi? Xudo xohlasa stejkani qilamiz-ku. Ha, stejkani qilib, uyni rangini qilib bo'lganimizdan keyin ochilish marosimini biz belgilaymiz. Shunga qarab, shunga qarab belgilaymiz. Ha, chunki stejkani bitmasa, chunki ertaga bizlar mana shu chisloda ochilish marosimi deb qo'ysak, odamlar shunga qarab kutsa, o'sha kuni ocha olmasak, bu uyatli bo'ladi. O'shaning uchun biz uyni rangi bilan stejkani atroflarda ranglaymiz-ku. O'sha ranglarni tugatganimizdan keyin uyda uyni ichiga shunday mana ko'rgan bo'lsangiz, daje Begzod pulchilarni ham o'zi qotirib qo'ydi. Ha, ko'rdim. Bu uy pardasi kerakli narsalarni, televizorlarni, xolodilnik, mebel naborlarni olib o'rnatamiz-da. O'sha mayli 1 kun, 2 kun oldin o'rnatmasak ham shu belgilab qo'yamiz. O'sha 2 kun ichida biz mana shu narsalarni olib kelib, pardalarni ilib, hamma sharoit qilib qo'yganimizdan keyin shu chisloda uyni ochamiz. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Endi yana bir boshdan aytib beray. Yana asosan nima ishlar qolib ketdi uyda? Stejkasi qoldi, uyni rangi qoldi. Uchurchiga olib kelganimizdan keyin istalbodan shunday kabellar ham tayyorlash qoldi. Svet ulaymiz, bo'ldi. Asosan uchta narsa. Uchta narsasi qoldi. Bo'ldi gap-ku. Do'stlar, mana hamma narsani sizlarga ko'rsatdik, juda ham bir chiroyli uy bo'lyapti. Albatta sizlarning yordamlaringizda. Shu bilan men videorolikni yakunlayman. Jamshid akam sababchi bo'lib, mana shu uy qurilayotganiga sizlarga juda ham bir kattakon rahmat qolaman. Nasib bo'lsa, xudo xolosi yana ochilish marosimlarini ham bir sizlarga ko'rsatamiz. Shu orada ehsonlaringiz bo'lsa, agar bemalol qo'llaringizdan kelgach yordamlaringizni ayamasdan shu ikkita o'qichamizga yordam bersalar Alloh. Akmal, sizga ham kattakon rahmat. Bir emas, ikki emas, uch emas, to'rt, besh marotaba kelyapsiz. Hay, bir qadam-ku. Yo, bir qadam mashinada birga meni mashinada olib kelyapsiz ham. Rahmat sizga. Mana shu ustalarga ehson sifatida osham olib kelyapsiz. Men minnatdorchiligimni aytaman sizga. Chunki yonimda mana shunday katta ish qilayotganda Daje xolani uyiga ham bordingiz. Mana erta yana xolani uyi tomonga ham ketamiz. Xudo xohlasa, bo'lsa ertangi videorolikda ertaga xola uyiga borib, hasharcha qilib, chiroyli videorolik qilib sizlarga taqdim etamiz. Sizlar bilan men Akmal Uljay va Jamshid Ismat. Akmal Uljay kanaliga ham operatorimiz Begzodjon. Xullas, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layklarni ayamasa, Jamshid kanaliga o'tib, gum bilab tashlanglar. Rahmat sizga. Xo'p. Ana do'stlar, Akmalni videosini ham tugatib oldik. Akmalga ham kattakon rahmat. Mana shu Shovshuv TV kanaliga o'z yordamini bu kanal ochilgandan beri berib kelyapti desa, bo'g'alaga bo'lmaydi. Juda katta yordamlari tekkan. Hozir mana ko'rib turganingizdek, Begzod endi men operator bo'laman. Begzod buyog'ini olib boradi. Gapi. Yo'q, bo'lmasa Akmalga berdik. Assalomu alaykum. Begzod, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum, Shovshuv TV kuzatuvchilari va obunachilari. Sizlar bilan men Begzod O'rolov va Jamshid Ismatov, Akmal Uljayev. Qanday Jamshid aka? Sog'ingiz. Begzod, chamasdan kecha linonimni olib keldik. Linonimni hozir qarang, bu yerdan kesasizmi yo bir tomonini nima qilib, hozir ikki tomonni uramiz. Mana shuna qoladi. Agar bir tomon qotadigan bo'lsa, mana bu stik kelmay qoladi-da, bu
ikkita atkoda tushish kerak ekan ichkariga. Ha. O'shani hisobini olib olganman men buni. Siz aytdingiz kecha Bekzod ko'p bo'lib ketyapti bu dedingiz, bilasizmi? Borsam tushuntiraman dedim. O'sha mana ortasi mana yerga pulni suriladi, chiroyli chiqibdi bu. Ha, pulni suriladi samanga, proses stigi borligi uchun tushunish sal ishlab oldim-da. Stigi kelishmay qolishi mumkin. Juda ham chiroyli, xuddi kafel terilgandek. Mana ko'rib turganingizdek do'stlar, Bekzod siz hozir buni bordi-ku. Bu ikkinchi yarim linonimda bu yoqqa qo'yasizda, mana burchaklarini ham chiroyli qilib chiqarasiz. Kesib chiqaraman-da, o'sha hisobiga va ko'p olganmiz endi. Keyin do'stlar, meni o'sha Jamshid Ismatov kanalini hozirda Bekzod Uralov boshqarib boryapti. Albatta, u kanal ham kommentariyada bo'ladi, opisaniyada bo'ladi. Qo'llab, quvvatlab mana shu kanalga ham o'tib obuna bo'lasizlar, chunki Bekzod juda ham zo'r video olib boryapti. Bugun sizlarga mana shu linonimni necha pulga olganini va qanday o'rnatganini, linonimni klisi qanaqa klida bu nima qiladi, ishlanadi, o'sha ishlarni hammasini o'sha Bekzod kanaliga o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Qo'ldan kelgancha chiroyli video qilib boryapti do'stlar. Albatta, sizlarning talab va istaklaringizga ko'ra biz mana shu kanalda tayyor, xudo xolasa yaqinda mana shu Akmal yordam beradi. O'zimiz hammamiz qo'llab-quvvatlab Bekzod kanalini ham bir oy, ikki oy ichida pulga ulab, pul ishlaydigan qilib beramiz. Tayyor kanal edi o'zi. Xudo xohlasa Bekzod buyog'ini oxirigacha olib borasiz inshaalloh. Qanday o'zi siz videolar olganingizdan keyin sizga bo'lgan fikr mulohazalar kommentariyada yozilyapti. O'shanda qanday o'zingizni bir kayfiyatingiz nima desam bo'ladi? Undan ham boya pozitivniy va ay kuchliroq videorolar olib kelyapti-da. Umuman nima desam bo'ladi? Bittami yoki birinchi videongizda 3ta, kechagi videongizda 1ta dislayk, qolgan hammasi layk. Qoyilman dedim. Xudo xohlasa kelajakda mana shu men bilan birga yurib, katta-katta loyihalarda yonimda yursangiz, men xursand bo'laman. Xudo xohlasa qo'limdan kelgancha yordamni berishga harakat qilaman. Faqat siz ishni zo'r qiling. Qolgani bekor deydi. Xalqni oldi va'da berdim, agar YouTube'da menga oylik kelib turadigan bo'lsa, mana shular remont addir kechdi, hammasi bepul. Ihson. Bepul ihson sifatida qilasiz, bepul. Malades, Alloh rozi bo'lsin. Ishingizga omad. Bu yog'ini sekin olib boraverib, bu yog'ini o'zingiz ham ko'rsatasiz. Inshaalloh, hozir ko'rsatib boraman. Biz hozir borib, Akmal bilan borib, mana bu mebellardan bir ko'rib, gaplashib, keyin televizorni tagiga bitta pastavka pastavka olaylik, televizorni tagiga bitta pastavka olib, o'shalarni ham narx-navosini ko'rib, hammasini gaplashib ketamiz. Do'stlar, shuning bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar bugungi videomiz sizlarga yoqgan bo'lsa, albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab kanalda birinchi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lgan holatda qo'ng'iroqchani bosib qo'yib va o'zingizni ichingizdagi chiroyli kommentariyalarda yozib qoldirsangiz, biz ertangi videolarimizda shunga qarab chiroyli qilishga harakat qilamiz. Bekzod kanaliga albatta obuna bo'lamiz va Bekzod mana shu ishlarni bugun sizlarga chiroyli qilib guvoh qiladi. Sog' bo'linglar. Mayli do'stlar.